Remont boshlaganda har doim eng muammoli narsa bu aboy yopishtirishmi yoki kraskami. Shuni tanlashda ko'pchilik qiynaladi. Hozir masalaga ikkitasini bittada xarid qilish mumkin bo'lgan do'konda reklama qilib beraman. Bu Happy Home showroomi. Hozir masalani bitta showroom bilan tanishtirib o'taman. Ko'rayotganingizdek keng turdagi assortimentlar devorlarga ham yopishtirib qo'yishgan. Ko'rishingiz uchun chunki bilasizlar mana shu rulonda boshqacha bo'ladi va yopishtirilgan yildan keyin effekti boshqacha bo'ladi. Showroomimizning ko'rinishi mana shunaqa devorlarda juda chiroyli qilib qo'yilgan. Har xil keng turdagi assortiment, ya'ni yevropeyski aboylardan boshlab byudjetli aboylargacha bor. Mən hazır primer narxlarını göstərib ötəmən. Mən görətkənlərdə belgi aboyları 160 min simdən başlanmaqda. Bu yerdə mən yapışdırıb qoyulğan. Keyin mən belgiyiski aboylar 320 mindən. Assortiment görürsüz, juda katta. Keyin bu yerda germanski aboylar bor, mana 410 mingdan. Men profillarni bu yerda atmetka qilib qo'yaman. Bemalol profilga o'tib yana o'zingizni tanishib chiqsangiz bo'ladi. Hozir bitta kraskalarni ham ko'rsatib o'taman. Ular ham ikkala uy yonma-yon magazinda joylashgan. Bu mana ko'rib turganingizdek 3 mingdan ortiq ranglar mavjud. Ya'ni bu yerda xohlagan rangingizni tanlasangiz bo'ladi va dizaynerlar sizlarga chizib bergan ranglarni ham chiqazib berishadi. Bu yerda bu attachmentlarimiz. Keyin mana bu yerda showroomga kelsangiz, o'zligisi xohlagan rangingizni podbor qilib berishadi. Bu yerda mana mebellar uchun ham kraskalar bor. Kraskalarni ham hozir narxini bitta tanishtirib o'taman. Bitta chelagi 650 mingdan boshlanadi. Bu bir chelak tushunishingiz uchun 50 kvadratga yetadi. Bu yerda o'sha ham byudjetning ham yaxshilari bor, sifatlilari bor. Mana bu yerda ko'rib chiqsangiz bo'ladi o'zingizlar. Profillarni atmetka qilib qo'yamiz, ham o'sha aboylarni ham kraskani. Profilga o'tinglar, telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Telefon nomerlarda bemalol telefon qilib to'liq ma'lumotni olsangiz bo'ladi. Dizaynerlar bo'lsa, dizaynerni olib kelsangiz, ular ham o'zligisi ko'rib ranglariga. Adresni tushuntirib o'taman. Hozir sizlarga bu tarafda monument mujustvo joylashgan. Shunda mana yo'l yuzida plov bor bu yerda restoran. Keyin mana bu mostdan shunda chiqib kelaverish bo'yapti. Bu yo tarafi bu burchagi Alayski. C5 da mana shunda joylashgan Happy Home Novostroykani tagida Happy Home mana shunda o'zingizlar ko'zingizga tushadi reklamaga va shunda yonida mana kraska magazini. Ya'ni shunda kelib bittada yoki kraska yoki aboy xarid qilsangiz bo'ladi. Bitta foydali reklama qilib berdik. Real Estate Murod, hammaga rahmat. Kuningiz xayrli va barokatli o'tsin.